Qalbimda gullar, ochila boshlar, quvonchim ko'ka, sochila boshlar, chunki sen borsan, mening ertagim, xayollarim sensan. Tunlarim kunga aylana boshlar, ko'zingdan aslo oqmasin yoshlar, umrimning bori, ko'nglimning zori, tanho o'zingsan jonim. Bor bo'lgim kelar orzularingda, bor bo'lgim kelar xayollaringda, sen bilan go'zal ertaklaringda, Majnundek parvoz etsam deyman. Bor bo'lgim kelar orzularingda, bor bo'lgim kelar xayollaringda, sen bilan go'zal ertaklaringda, Majnundek parvoz etsam deyman. Salom, anglab yetganingizdek, bu videoda Jo'rabekning orzu ashulasini chalishni va ijro etishni o'rganamiz. Unda boshladik. Darsni boshlashdan avval aytib o'tmoqchi bo'lgan narsam, ashulani ijro etish oson bo'lishi uchun tonalligini o'zgartirdim. Darsning oxirida asl tonallik haqida ham aytib o'taman. Original versiyadagi qo'shni har doimgidek qismlarga bo'lib o'rganamiz. Keling, kupletlardan boshlasak. Kupletlarni o'zini ikki qismga bo'lsak bo'ladi. Birinchi, ikkinchi qismlar. Demak, quyidagi akkordlarni chalamiz. G minor sol minor, D sharp re diyez, C minor do minor, yana qisqa G minor sol minor va D re. Shu bilan birinchi qism o'z yakuniga yetadi. Ikkinchi qismimiz o'xshash: G minor sol minor, D sharp re diyez, C minor do minor. Bundan keyin septa akkord chalamiz. Buning uchun ko'rsatkich panjamizni 5-chi pardada 5-chi torni bosish uchun jildiramiz. Qolgan shakl shundaycha qoladi. Bu D7 sus4, ya'ni terchi o'rniga kvartali re dominant septa akkordi yoki shunchaki re dominant septa akkordi desak bo'ladi. Undan keyin yana D re. Shu bilan kuplet akkordlarini o'rganib bo'ldik. Endi uni ijro etish keladigan bo'lsak, aslidagidek qilib chalish qiyin, chunki asl versiyada menimcha elektron gitara chalingan. Shuning uchun biz o'zimizga qanday ma'qul bo'lsa shunday ijro etishimiz mumkin. Men ijro etib berganimda bas nota bilan qolgan keyingi 3 ta torni chaldim. Bu yerda G minor sol minorda bas notamiz 6-chi tor, qolgan barcha akkordlarimizda bu yerda ishlatilgan 5-chi tor bas notamiz hisoblanadi. Demak, hozirgini yana bezab chiroyliroq qilib, boshqacharoq qilib chalish ham mumkin, masalan. Tushuntirib o'tadigan bo'lsam, bas notani chalib, pastki torlarni pastga, birinchi torni tepaga, 2 3 tur kabi qilib chalayapman, ya'ni va hokazo. Shu bilan kupletlarni o'rganib bo'ldik. Navbat naqoratga kelib yetdi. Naqoratda ham shu akkordlar qo'llanilgan, faqat boyagi septa akkordimiz yo'q. Demak, G minor sol minor, D sharp re diyez, C minor do minor va D re. Ritmga keladigan bo'lsak, bu yerda ham o'zingiz ijod qilib har xil ritm ijro etishingiz mumkin. Masalan, sodda ritm chaladigan bo'lsak: bor bo'lgim kelar orzularingda, bor bo'lgim kelar xayollaringda, sen bilan go'zal ertaklarimda, Majnundek parvoz etsam deyman. Yoki men boshida ijro etib bergandim. Qaysi biri sizga ma'qul bo'lsa, hozirgina sekinroq chaladigan bo'lsam,
jazo. Naqorat birinchi marta ijro etilgandan keyin qisqa o'tish chalinadi. Hozirgi akkordlarimiz faqat o'rni boshqacha, ya'ni G minor sol minor, undan keyin C minor do minor, D sharp re diyez va D re. Ritmi naqoratniki bilan bir xil, qaysi bir ma'qul bo'lsa o'shanchalar berasiz. O'tishimizdan keyin ikkinchi kuplet, undan keyin naqorat, naqoratdan keyin yana ohang davomida ham naqorat akkordlari chalinadi. Oxirida avj naqorat chalinadi. Har bir akkordimizni yarim ton, ya'ni bir parda jildiramiz. Ya'ni bu yerda demak G minor o'rniga G sharp minor chalamiz. Undan keyingi akkordimiz E mi, C sharp minor va D sharp re diyez. O'ng qo'l bilan chaladigan demak ritmimiz bir xil bo'ladi. Ijro etib ko'rsatadigan bo'lsam, bor bo'lgim kelar orzularingda, bor bo'lgim kelar xayollaringda, sen bilan go'zal ertaklarimda, majnundek parvoz etsam deyman, bor bo'lgim kelar orzularingda, bor bo'lgim kelar xayollaringda, sen bilan go'zal ertaklarimda, majnundek parvoz ashulani o'rganib bo'ldik. Endi boya aytganimdek, asl tonallik haqida aytib o'tmoqchiman. Hozir bu yerda demak G minor sol minordan boshladik ashulamizni. 2 ton ko'tarilsak, 4.5 ton yoki 2 ton 1 2. D minor, ya'ni C minorga kelamiz. C minorni mana bu yerda ham chalsak bo'ladi. Endi demak, asl versiyadagi akkordlarni tez aytib o'tsam, qisqasi boyagi birinchi tonalligimizdagi har bir akkordni 2 ton ko'taramiz. Shunda mana bu akkordlarni chaladigan bo'lamiz. Demak, ashulaniga qo'shilib yoki Jurabekning o'zi qilib ijro etaman desangiz, demak, birinchi B minor, C minor, G, sol, E minor, mi minor, yana qaytadan B minor, C minor va F sharp, fa diyez. Kupletning birinchi qismi, ikkinchi qismi B minor, C minor, G, sol, E minor, mi minor. Bu yerda endi septa akkordimiz F sharp 7 sus 4. Demak, oddiy F sharp minorga o'xshaydi, faqat chimchiloq bilan 4-chi simni emas, 3-chi simni bosamiz. Va bundan keyin yana F sharp fa diyez. Boya aytib o'tganimdek, akkordlarni yozib qoldiraman. Shu bilan demak, asl tonallikdagi kuplet bitdi. Naqorat ham demak B minor, C minor, G, sol, E minor, mi minor, F sharp, fa diyez. Naqoratdan keyin bu yerda ham demak o'tishimiz akkordlari B minor, C minor, E minor, mi minor, G, sol, F sharp, fa diyez. Endi oxirgi avjimizda, avj naqoratimizda yopiq akkordlarni jildirish juda oson. Demak, har bir akkordimizni bir parda pastga yuqoriga jildiramiz, musiqiy jihatdan yuqoriga, dastada pastga. Demak, B minor C minor o'rniga C minor do minor, G o'rniga sol o'rniga G sharp sol diyez, E minor mi minor o'rniga F minor fa minor va F sharp o'rniga G sol va oxirida demak C minor do minor bilan ashulani tugatib qo'yamiz. Shu bilan ashulani boshdan oyoq o'rganib bo'ldik. Darsim sizga manzur keldi deb umid qilaman. Takliflar bo'lsa yozib yuboring. Rahmat.